Salom, video kanali ostidagi Simple halasini bos va keling, tezda ro'yxatdan o'tamiz. Hozir biz saytning bosh sahifasida turibmiz. Bu yerda live garovlar, o'yinlar va turli sport tadbirlarini ko'rishing mumkin. Lekin avval ro'yxatdan o'tamiz. O'ng yuqori burchakdagi ro'yxatdan o'tish tugmasini bosamiz. Usullar ichidan bir bosishda variantini tanlaymiz. Eng tez va qulay yo'l. Keyin mamlakat va hisob valyutasini belgilaymiz. Agar senda promokod bo'lsa, uni shu yerda kiritsang, bonusing kattaroq bo'ladi. Shundan so'ng ro'yxatdan o'tish tugmasini bos. Hammasi tayyor. Tizim senga avtomatik login va parol beradi. Bu ma'lumotlarni albatta saqla, ekranda ko'rinadi va pochtangga ham kelishi mumkin. Keyin profilingga kirib, kerakli ma'lumotlarni to'ldirasan va birinchi depozitni kiritasan. Hisobni kartadan, elektron hamyondan yoki kriptodan to'ldirish mumkin, qaysi biri qulay bo'lsa. Endi bosh sahifaga qayt va xohlagan o'yinlarga garov qo'yib, yutishni boshlashing mumkin.